Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. O'zbekiston tarixi telekanali orqali mavzu turkumidan beri borilayotgan ko'rsatuvlarimizni davom ettiramiz. Bugungi dasturimizning mavzusini biz Azim Hindiston tarixiy tadqiqotida Beruniyning xizmatlari deb nomladik. Va bu haqda suhbatlashish uchun dasturimizga tarix fanlari doktori professor Najmiddin Nizomiddinov hamda O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Abu Rayhon Beruniy nomidagi Sharqshunoslik instituti ilmiy xodimi Umida Kuranbayevalarni taklif etganmiz. Assalomu alaykum, dasturimizga xush ko'rdik ustozlar. Yuqorida aytib o'tdik, bugun biz dasturimizni Azim Hindistonning tarixiy tadqiqotida Beruniyning xizmatlari deb nomladik deb. Keling, dastlab mana shu Beruniy bobomizning xizmatlaridan avval ularning shaxsiyatiga qisqacha bir tarixiy nazar tashlasak. Marhamat Umida opa. Abu Rayhon Beruniy 973 yılda Azim Xorazmda tug'ilib, 1048 yılda G'aznada vafot etgan ensiklopedist, qomusiy olimlarimizdan biri. Abu Rayhon Beruniy haqida Krashkovskiyning gapi bilan aytadigan bo'lsak, Beruniyni bilmagan sohasidan bilgan sohalari shu darajada ko'pki, uni bilgan sohalarini sanab chiqqandan ko'ra bilmagan sohalarini sanash osonroqdir deb aytadi. Bundan ko'rinib turibdiki, Abu Rayhon Beruniy o'zini kichkina paytidan boshlab to mana shu yashagan paytigacha, umrining oxirigacha o'zini faqatgina ilmga bag'ishlagan. Bu hattoki shunaqa so'zlar aytiladiki, Abu Rayhon Beruniy o'zini ilmsiz hech qanaqa tasavvur qila olmagan, hattoki umrini 3dan 1 qismini xronologiyaga bag'ishlagan, hisob-kitobga bag'ishlagan deb aytiladi. Hattoki kichkina paytidayoq qo'shnilaridan biriga Yunon qo'shnilaridan biriga o'simliklarni oborib, bu o'simlikning nomi nima? Bu har bitta hasharotlarni oborib, buning nomi nima deb kichkina paytidan oq hattoki izlanishni boshlaganligi mana bizaga tadqiqotlardan ma'lum. Abu Rayhon Beruniyni hozir kunda o'rganilishi mana dunyo miqyosida hattoki e'tiborga olingan mana bilamizki keyingi yili 2023 yilda Abu Rayhon Beruniyning 1050 yilligi UNESCO shofiligida o'tkaziladi va mana kuni kecha prezidentimiz tomonidan chiqarilgan qaror ham shu narsani ko'rsatib turibdiki Abu Rayhon Beruniyni hali o'rgangan tomonimizdan o'rganmagan qismlari ko'p o'rganishimiz kerak bo'lgan joylari ko'pki, uni mana bir hattoki prezidentimizning qarorida shunaqa ko'rinib turibdiki, Abu Rayhon Beruniyning asarlarini izlash, uni qo'lyozmalarini topish, O'zbekistonga olib kelish, ularni tarjima qilish, qayta nashr qilish hattoki vazifalari hozirgi kunda yuklandi va bu vazifalarni qanaqa darajada ishlab chiqish bo'yicha ham chora-tadbirlar rejasi hozirgi kunda ishlanmoqda. Rahmat. Keling endi mana shu Hindistonning tarixiy tadqiqotida Beruniyning xizmatlari haqida ko'p gaplashaylik ustoz. Bizni tomoshabinlarga tanish bo'lgan mavzudan suhbatni boshlamoqchiman. Hindiston asari haqida. Avval Ahvolul Hind, Tarixil Hind va boshqa nomlar bilan atalgan asar keyinchalik borib-borib Hindiston asari bilan dunyoga mashhur bo'ldi. Mana bu yerda sinimiz aytib o'tdilar, men shu yerda ilmiy manbalardan bir kichkina iqtibosni keltiraman, toki tomoshabinlarimizga Beruniyning Hindiston asari haqida, demak, g'arb va sharq olimlarini bildirgan fikrdan boxabar bo'lib qo'yishsin. Marhamat. Demak, arablarning siyosiy hukmronligi ostidagi islom tarqalgan sarhadlar yoxud ular bilan chegaradosh mamlakatlarda biror xalqning tarixi va diniga bag'ishlangan tadqiqot yo'qki, uni muallifning Hindiston asari bilan taqqoslash mumkin bo'lsa. Menimcha bundan chiroyli, muxtasar bo'lsa-da yuksak baho yo'q. Bunga o'xshagan baholar Yevropa olimlari haqidan juda ko'p berilgan. Agarda ora-chorada imkon bo'lib qoladigan bo'lsa, men yana bir ikkita iqtiboslar bilan tanishtirish imkonim bor. Lekin men asosiy e'tiborni hozir Hindiston asarini yozilishdi o'zini murakkab sharoitlariga qaratmoqchi edim. Marhamat. Chunki bu asar o'zidan o'zi paydo bo'lmadi. Albatta. Qiziq ushki, hazrati Beruniydan ortidan etilgan gap, qo'li qalamdan, ko'zi o'qishdan, tafakkuri o'ylashdan charchamaydigan odam har bir hayotini, lahzasini xuddi oltinni misqolidek, demak, arzuguli avvaliydan odam Hindiston asarini yozish uchun 10 yil umrini bag'ishlagan deyishadi.
Albatta bunu aniq 10 yildir mesela kafolat berish qiyin, belki 9 yildir, belki 11 yildir, lekin taxminan 10 yil umrlik Hindiston asarini yozishga bag'ishlaganlar. Endi Hindiston asarini yozishdan oldin qay darajada muallif tayyor edi bu mavzuga? To'g'ri. Ba'zi fikrlar borki, go'yo Hindistonga Biruniy hazratlari Mahmud G'aznaviy bilan borishdan oldin ham tashrif buyurganlar degan gap bor. Lekin bu qanchalik haqiqat mani qo'limda manbalarda tasdiqlangani yo'q. Ammo shunday fikr bor. Qolaversa endi haqiqatda Mahmud G'aznaviy bilan demak, olim sifatida u kishining guruhi bilan Hindistonga borganlar. Bitta Mahmud G'aznaviy Hindistonga bir necha yurishlar qilgan va bu yurishlarni davrida mahalliy xalqning g'aznaviylarga bo'lgan munosabati albatta ijobiy bo'lmagan. Qilish ko'tarib kelgan odam kimga yoqadi? Albatta. Lekin shularning guruhida kelganlar. Demak, bilishimcha Hazrati Biruniy ham mushkul oldin boshlanishida ahvolga tushgan. Demak, bitta sharoitni bilish kerak edi. Bitta olimlar bilan tanishish kerak edi. Bitta brahmanlar bilan suhbatda bo'lish kerak edi. Sekin asta Biruniy demak o'zlariga yarasha bir diplomatik yo'llarni qo'llagan bo'lsa kerakki, bora-bora o'zlariga o'sha mahalliy ziyolilarni e'tiborini torta boshlaganlar. Hatto fanda bo'lmasa ham ba'zi rivoyatlar borki, demak birinchi tanishuvda hind olimlari, brahmanlar va ziyolilar Hindistonni dunyo miqyosida erishgan ilm fandi demak muvaffaqiyatlarni shunday bu kishiga yetishgan deyishadiki, go'yo dunyoda boshqa biror go'shasida bunaqangi taraqqiy etgan demak bir mamlakat yo'qday. Ammo Hazrati Biruniy sekin asta bularga yo'q, dunyoni boshqa go'shalarida ham bor. Xususan adashmasam menimcha o'sha Yunonistondan misollar keltirilgan bo'lishi kerak. Sekin asta demak bular bilan ham yaxshi aloqa qilingan va shu bilan birga Biruniyni buyuk qilgan birinchi shu qadami Hindistonda ilm sohasida bu sanskrit tilini o'rganishlari. Hatto o'zlarining kitoblarida o'sha kirish qismida sanskrit tilidagi ba'zi so'zlarini demak talaffuzida tilim sinib ketdi deganday gap qilganlar. O'tta serebral harflar bor. Bularni albatta musulmon dunyosidan borib uni masalan g'arb mamlakatlari arab tilida nayin ayin g'ayinni aytolmagandek o'tdi ham o'zini talaffuz qilish qiyinlari so'zlari bor. Shunga qaramasdan sanskrit tilini o'rganganlar. Shu yerda yana bir jihatni men alohida urg'ulamoqchi edim. Masalan, mening umrim 12 yildan ortiq umrim Hindiston yarim orolida o'tdi. Shu yerda shunday davrlar bo'ldiki, sanskrit tilini biladigan odamlar bormikin deb. Muayyan olimlar bordir, biladigan. Lekin xalqi ichida, o'sha ziyolilarning ichida birorta matnni olib o'qiy oladigan odam uchratganim yo'q. Qiziqish shuki, ana shunday murakkab tilni Hazrati Biruniy o'sha demak original asarlarni matnidan tarjima qilish darajasigacha demak yetganlar. Bu haqida nabodo man qo'limni ushlasa demak Hindiston bir olimini demak ixtibosi ham bor. Bu kishini yetish bo'yicha asarda 2,5 mingdan ortiq sanskrit so'zlarini arab tilidagi transkripsiyasi berilganligini aytadi. Demak hozir ham hatto sanskrit tilidagi manbalarni doktor bo'lishi mumkin, professor bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi o'qib beradigan odamlar hali ham nihoyatda kam. Bizda faqat Toshkentda buni qarang. Ustoz Begiza degan ayol bor edilar. Ozmi ko'pmi sanskrit demak matnni o'qiy oladigan. Ana shundan kelib chiqqanda demak Biruniy sanskrit tilini shu darajada egalladilarki, oxir oqibatda demak Veda manbaidan ba'zi iqtiboslarni arab tiliga tarjima qildilar. Hind teologiyasi bo'yicha aytiladiki, Veda bu ilohiy demak manba deyiladi. Endi ilohiy manba ekanligini o'sha tasdiqlash ma'nosida bo'lsa kerak, Vedani ichidan Tangri taolo yakkayu yagona ekanligi ta'rifini sanskritdan Hazrati Biruniy arab tiliga tarjima qilib chiqarganlar. Bu dunyoga tarqaldi. Masalan, rus tilida ham bor, ingliz tilida ham bor. Tadqiqotlarimda shundan albatta foydalandim. Go'yo Veda bu ilohiy kalom. Endi bu yerda yana bitta nozik narsa bor. Shu bilan birga men Biruniyni sanskritni o'rganishdi qilgan buyuk demak jasoratini aytmoqchiman. Sanskritda yozilgan, masalan, Vedani olaylik. Brahmandan boshqa odam bunga na qo'l tegiza olardi, na buni ocha olardi. Faqat buni Brahman o'qishi mumkin edi. Brahmandan keyin shu jamiyatda davlat arboblari yoki bo'lmasa sarkardalar mashhur. Shularni o'zi ham
Brahmanlardan o'rganadilar ve bu eshitgan bilganlarini boshqalar bilan baham ko'rmasligi hatto qasam ichilardi. Endi shundan kelib chiqqanda oddiy xalq demak o'zini o'sha ilohiy kalomini oddiy kelib olib ochib o'qish imkoniyatiga ega bo'ldi. Hatto bir joy borki, biror kishi shu gunohli ishga qo'l ursa o'sha paytda qozi o'zini mahalliy qozi hokimni oldiga olib borib uni tilini qirqtirilardi degan ma'lumot ham bor. Mana endi shularni hammasini umumlashtirib kelganda Hazrati Biruniy ulug' fanda bir kashfiyot qildilar. Chunki hindlardagi sanskritli bo'lgan manbalar Hindistonning o'zida edi. Tashqariga chiqmagan edi. Masalan, Hindiston degan asarni o'zini yozish bilan Hazrati Biruniy dunyoga hindlarni diniy, falsafiy, ijtimoiy, maishiy, milliy, urf-odatlari, ilmi fani va boshqa-boshqa jihatlarni birinchi marta dunyoga olib chiqilsa, menimcha mubolag'a bo'lmasa kerak. Demak, qilgan tarjimalaridan ana undan keyin Yevropa foydalana boshladi. To'g'ri. Hindistonni Biruniy orqali Yevropaga tanidi. To'g'ri. Bu gapingizga 100% qo'shilaman va bu haqiqat ham. Ustoz, nima uchun aynan Biruniy mana shu Hindiston xalqiga qiziqish uyg'ondi va bundan ko'zlangan maqsadlar nima edi? Endi mana ustozimiz hozir shunaqa chiroyli ma'lumotlarni aytdilar. Ustozimning ma'lumotlariga qo'shimcha qilsam, Abrayxon Biruniyni aynan Hindiston asaridan oldin ham sanskrit tilini bilganliklari haqida qisqacha shunaqa bir ma'lumot bor. G'aznada o'tirgan paytida Abrayxon Biruniy 1017-yilda Xorazmdan G'aznaga Mahmud G'aznaviy tomonidan olib ketilgandan keyin bu yerda Mahmud G'aznaviyni Hindistonga yurish qilishi aniq edi. Shuning uchun ham Hindistonga o'zi har bitta diplomatmi yoki har bitta sarkardami bilamizki, qaysidir bir davlatni bosib olishdan oldin o'sha davlatni yaxshilab o'rganadi. Aynan Mahmud G'aznaviy eng buyuk sarkardalardan biri bo'lganligi uchun ham bu yerda Mahmud G'aznaviy oldin mana shu davlatni o'rganishi haqida. Chunki arablardan keyin Hindistonga yurish qilgan yakka yagona shaxs bu Mahmud G'aznaviy hisoblanadi. Shuning uchun ham Mahmud G'aznaviy oldin Hindistonni o'rganish bo'yicha masalan oldinga qo'ygan edi. Mana Abrayxon Biruniy o'sha G'aznadagi yashayotgan hindistonliklardan sanskrit tilini o'rganishni boshlaydi. Va aytadiki, bu sohada men yolg'izman. Ya'ni 50 yoshga kirayotgan bir paytimda sanskrit tilini o'rganayotgan yolg'iz shaxsman va sanskrit tilini o'rgandim. Haqiqatan ham domla aytganlaridek, bu yerda sanskrit tilida shunaqagi harflar borki, Biruniy buni qiynalgan talaffuz qilishda. Aytadiki, bu meni o'zimni tilim emas bu. Bu tilni o'rganish uchun barbi qiynalganligi uchun ham aytadiki yolg'izman men bu sohada deb. Keyin yana Biruniyni bir shunaqa g'oyalari yoki fikrlarini kitoblardan o'rganishimiz mumkinki, Hindistonga qiziqishi Hindistonga borishidan oldin ham bor edi. Masalan, Asorul Boqiya asarida yoki hammamizga qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar 1001-1004-yillardagi yozilgan asarida Hindiston haqida ma'lumotlar beriladi. Hindlarning oylari, hindlarning kunlari, nomlari, hindlarning bayramlarining nomlari, hindlarning urf-odatlari haqida qisqacha beradiki, yozib qo'yadi. Mani hozirgi kungacha bilganim shu. Bilganimning yoniga bilmaganimni aralashtirishni xohlamayman, deb shu yerda tochka qo'yadi. Ya'ni Abrayxon Biruniy hali Xorazmdagi yashayotgan hind savdogarlaridan Hindiston haqida qisqacha ma'lumotlarni bilishni boshlagan. Lekin bu Hindistondagi yashayotgan hindlar emas. Bu O'rta Osiyoda savdogarlik bilan shug'ullanayotgan hindlar va bulardan endi biz bilamiz Xorazm qancha katta davlat bo'lganligi va aynan bu davrda eng bir gullab yashnagan bir savdogarlar yashaydigan hudud bo'lganligi sababli hindlarning hindlarga qiziqishi o'sha paytdan boshlangan. Keyin yana davom etish mumkinki hindlarga qiziqish nima uchun bunaqa bo'lyapti degan savolingizga endi nomusulmonlarga qiziqish bo'lgan. Nomusulmonlarning urf-odatlari, nomusulmonlarni o'ziga yarasha bo'lgan xususiyatlari, masalan, hindlar haqida Mahmud G'aznaviy aytadiki, Hindistonga yetib borganlaridan keyin Mahmud G'aznaviy Abrayxon Biruniyga vazifa beradi. Bular kim bular? Sehrgarmi bular? Yoki qanaqadir bir sehr-jodu bilan harakat qiladigan odamlarmi?
mı? Bula hatta ki hayvanlar niye ama şuna kadar acıda oynat yaptı, ilanlarını oynat yaptı. Hatta ki filler ham bular gibi boysun yaptı. Kimler bular? Sihirgar mı? Organ şuna degen paytda Biruni halkının içige kırıp barıp, oddiy kiyimlerde yürüp, Hind halkının içide yürüp, şunlar seni uzige organ adı ki, keyin kelip Mahmud Ghaznavi geytadi ki, bula sihirgarmaz, bula oddiy halk. Lekin ota derecede mehnat sevar ve konikmalar orkali hatta ki hayvanlarını ham uzadan 10 barabar bo'lgan fillarni ham o'ziga hatta ki bo'ysintirgan. Ular konikma orkali bu narsani amalga oshirgan xalq. Degani o'rganib shunaqa darajadagi endi Biruniyni qarang bu yerda xalqni ichiga kirib o'rganib kelyapti ve xalq haqidagi ma'lumotlarni yana Biruniy aytadiki Mahmud Ghaznaviga Hind xalqini yaxshi ko'rsatishga harakat qiladi. Chunki sabab bundan ko'zlangan maqsad nima? Chunki Biruniyni biz bilamiz tolerantli bo'lgan. U bag'ri kenglikka ko'proq e'tibor bergan. Hattoki Hindiston asarini yozganda ham mana aytadiki, boricha yozdim. Shu narsa nima bor bo'lsa, shu narsani yozdim. Bu yerda obyektivni qarashga harakat qiladi. Ya'ni o'zining munosabatini bildirishdan ko'ra, haqiqatan bor narsani nima bor bo'lsa, shu narsani yozishga va atrofdagilarni bu narsani qabul qilishga ko'nikdirishga harakat qiladi. Chunki baribir biz bilamizki, islom dinida diniy bag'rikenglik berilgan. Mana shu diniy bag'rikenglikka hammani chorlagan Biruniy va haqiqatan mana ustozimiz hozir aytganlaridek, shu naqa hindlarning dinini shu darajada chuqur o'rganganki, hindlarning astronomiyasini, hindlarning tarixini shu darajada chuqur o'rganganki, yana aytadiki, hindlar o'zini tarixiga beparvo ekanlar deb aytadi. Chunki hindlarni salnomasini izlab Hintlarni podshohlarining shajarasini izlab etilgan joyga, etilgan ibodatxonaga borgan paytda ham o'sha salnomani topmaydi. Aytadiki, hindlar hattoki o'zini tarixiga shu darajada beparvo ekanlar. Bizan O'rta Osiyodagidek shajaralar bo'yicha o'rganish Hindistonda yo'qligini shu Biruniyning asaridan ko'rishimiz mumkin. Yana hozir ustozimiz aytganlaridek Biruniy hindlarni tarixini o'rganganda hindlarga bu darajada yuksak baho berishga e'tibor beradi-da, hindlar bu darajada yuksak xalq emas, hindlardan ham yuksak xalqlar bor. Yoki hindlarni dinini o'rganayotgan paytda aytadiki, unga hammani moslashtirish uchun, bunga ko'nikma hosil qilish uchun aytadiki, hindlardan tashqari bunaqa ko'p xudolik yunonlarda ham bor. Masalan, Hindiston asarini o'zida 25 ta joyida yunonlar bilan solishtirganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni Yunonlardagi ko'p xudoliklar bilan Hindlardagi ko'p xudoliklarni solishtirib, buni odatiy holat, boshqa dinlarga xos bo'lgan holatligini singdirib, o'rgatib ketishga, musulmonlar buni xuddi shunaqa qabul qilishini ko'rsatib ketishga harakat qiladi. Tushunarli, ustoz. Qo'shimcha ma'lumotlar bormi? Til nuqtai nazar hali buni aytdilar. Hindiston asarini yozishdan oldim. Avval Biruniy o'zini o'sha atrofida, qo'shni mamlakatlarda mavjud bo'lgan ma'lumotlar bilan tanisha boshlaydi. Xo'sh, shu yerda mana bir iqtibos keltiraman, shundan ma'lum bo'ladi. Men turli ta'limotlarga bag'ishlangan kitoblar mualliflari orasida Abu Abbos Eron shahridan bo'lak birorta o'z fikrini haqqoniy, beg'araz va qo'shish chatishlarsiz yozadiganini topa olmadim. U Yahudi Nasroni dini ta'limotlari va 5 kitob hamda Injilni dürüst ta'riflash bilan birga moniylik haqida ham ajoyib qilib so'zlagan. Ammo gap Hindu parastlik va Budda parastlikka kelganda uning paykoni nishondan xato ketgan. Bu bir. Ikkinchisi o'sha tilli mukammal darajada Man tilli g'arib, xorijiy tilli mukammal egallandi degan umuman fikrdan uzoq odamman. Masalan, hali yuqorida aytganimdek 12 yil 3 ta til bo'yicha tarjimonlik qildim. Hindi, urdu, ingliz tili bo'yicha. Bizda sag'al g'alati tuyulishi mumkin aytadigan gapim, lekin bu haqiqat bo'lgani uchun men shuni aytaman. Sharq fakultetida Mamet Murtazayevich degan bir rus tili domlasi bor edi. Shu kishi shunday rus tilini o'rgatadilarki, rus tilini umuman bilmaganlar shu kishidan o'qib chiqib ketgandan keyin har holda o'z fikrini bayon qiladigan darajaga yetadi. Bu kishini bir aytgan gaplari bordi. Sal g'alizroq tuyulishi mumkin, lekin men aytaman. Chunki bu ilmga daxldor. Xorijiy tilni mukammal bildim deb bo'lmaydi.
Çünkü adam özünü ana tilini tug'ilgandan to oxirgi nafasigacha o'rgangan darajada ham taqdirda ham o'zini ham bilib bo'lmaydi. Shunda bo'lganiki qanaqa. Shuning uchun xorijiy tilni bilish ma'nosida gapirilganda mukammallik degan so'zni olib tashlash kerak deydilar. Lekin har bir narsada istisno bo'lganda men shu narsani Hazrati Biruniyga qo'llamagan bo'ladi. Nega? Men hozir sababini aytaman. Bu kishi birinchi bo'lib dunyoda bevosita Sanskrit tilidan ikkita yirik dini falsafi ta'limotni tarjima qilganlar. Adashmasam, birinchisi Sankhya, ikkinchisi Patanjali. Bu mazmunan g'ayib demay, moddiy dunyo bilan ruhiy dunyo o'rtasidagi munosabatlarga bag'ishlangan. Men endi hozir hammasini aytib o'tirmayman. Demak, moddiy dunyo bilan ruhiy dunyoni birlashishi va ajralishi qisqa qilib aytganda, bitta juda ham gap ko'p. Endi buni qarang. Demak, Hind dini falsafi tafakkurini eng qaymog'ini albatta o'qigandan keyin shuni bekorga olmaganlar, tanlaganlar. Ya'ni islom dunyosi uchun balki qiziq bo'lar degan fikrda. Kelajakni ham o'ylaganlar. Endi qiziq shundaki, Biruniy shu sohada ham olimligiga sadoqatli bilan munosabatda bo'lgan Hindistondan keling. Boringki, biz bilganimiz hozir ikkita yirik dini falsafi ta'limotni tarjima qilib olib ketdi va islom dunyosiga tarqaldi. Undan keyin Yevropaga tarqaldi. Lekin Hindlarni oldim qarz qolmadilar. Bu kishi Yunon tilini mukammal bilganlar. Men faqat shu kishi mukammal degan so'zni qo'llash sifatida aytyapman. De, adashmasam, Almagest bilan Insurlar bilan Almagest degan ikkita asarni Yunon tilidan Sanskrit tiliga tarjima qilib qoldirib ketganlar. Demak, Hindlarga birinchi marta o'sha o'zini oldim maqtagan, keyin bular sekin Yunonlar ham borligini tushuntirganlar va o'sha Yunon asarlarini endi Hindlarga o'zini tilida o'qishga imkon berib ketganlar. Bu dunyo, demak, ilm fanida nihoyatda noyob kam uchratiladigan voqelik desam mutlaqo mubolag'a bo'ladi. Qarang, hatto Hindlarni o'zini allomalari, arboblari Beruniychalik tarixini yoritishda xizmat qilmagan ekanda. Keling, endi mana shu Beruniyning mashhur bo'lgan Hindiston asari haqida ham suhbatlashaylik. Mana shu asar qanday bir sharoitda dunyoga keldi? Albatta, o'z-o'zidan bunday mukammal, katta yirik asar Beruniyni Beruniy qilib bugun dunyoga tanitgan asar o'z-o'zidan dunyoga kelmagan, to'g'rimi? Uni ham dunyoga kelish sabablari, omillari bor. Abrayxon Beruniy Hindiston asarini yozishdi. Bu yerda Mahmud G'aznaviyni qo'li katta, chunki Mahmud G'aznaviyning buyrug'i bilan yozilgan deb aytiladi ko'p joyda. Lekin shunaqa bir yana fikrlar borki, aynan 1030-yilda yozib tugatilgan Hindiston asari hech kimga bag'ishlanmay qolgan. Chunki Hindiston asari yozib tugatilgan paytda Mahmud G'aznaviy vafot etadi va kimga bag'ishlanishi yozilmaganligi sababli bu kitob hech kimga o'sha paytning an'analariga sodiq bo'lmagan holda yoki an'analariga boshqacha holatda hech kimga bag'ishlanmasdan yozilgan kitob. Endi Hindiston asarini 1030-yilda yozib tugatilganligi haqida bizda ma'lumot bor. Mana ustozimiz aytgandek, 10 yildan ko'p bu kitob ustida ishlangan degan fikrlar mana hozir etildi. Men boshqacharoq fikr etmoqchi edim. Mening fikrimcha, Abrayxon Beruniy O'rta Osiyodagi to'plagan bilimlari bor edi-yu, boshlang'ich Asorul Boqiyada yozishdan boshlagan. O'sha ma'lumotlarni bu yerga kelib to'ldirgan. Chunki Beruniyni biz bilamizki, qanaqa darajadagi olimligini u o'zi ko'rib, o'zi bilib, o'zi har bir narsani tekshirgan holatdagini yozadi. Kimningdir gapi bilan hech qachon ish qilmagan. Masalan, hattoki bitta fikrini aytaman. Sanskrit tilini o'rganib turgan bir paytida aytadiki, Beruniy o'sha davrni Hindlarga harmasiga shunaqa vazifa yuklaydi. Yangilik olib kel, tarixingni bilimlar olib kel menga, tarixdanmi, rivoyatlarmi, qanaqadir yangilik olib kelsang, o'sha paytda shunaqa bir ularga buyruq berilgan. Shunda bitta Hind keladi, uni sochi sariqga bo'yalgan ekan, keyin bir ma'lumot aytadi. Keyin bu ma'lumotni shogirdlariga Beruniy yozdirmaydi. Shogirdlari so'raydi, nima uchun bu odam aytgan ma'lumotni biz yozmayapmiz deganda aytadiki, buni sochiga qara. Bu hozir o'zini hamma atrofdagilarni aldash uchun sochini sariqga bo'yab kelgan. Buni aytayotgan gapiga qanchalik biz qo'shilishimiz mumkin? Biz bilmaymiz deb, hattoki har bitta aytilayotgan
yangilik mi, xabar mı, ya ki şu malumat mı, ya ki tarix mi, biz aytamiz ki oral history, yani ağızdan ağızga ko'chadigan tarixlarni yozayotgan paytda ham shunaqa darajada sinchkovlik bilan har bitta ma'lumotni tekshirgan va etilgan ma'lumotni to'g'ri yoki xatoligini borib o'sha joyni o'ziga borib tekshirgan. Bizga ma'lumki, Abrohim Beruniy Hindistonning faqatgina shimoliga borgan, janubiga bormagan va shu shimolida turgan joyida atrofdagi hamma ma'lumotlarni o'sha og'zaki tarixni, rivoyatlarni hammasini to'plab mana shu kitobni yozgan. Beruniy bu kitobni qancha vaqt davomida yozgan deb o'ylaysiz? Mana ustozning fikridan o'roqman deysiz. 10 yil ma'lumot bor. Endi bitta bir narsani hech unutish kerak emas. Mana sizimiz gapirib beryaptilar buni. Kimlar bilan uchrashdi, boshqa bo'ldi. Bular juda yaxshi. Lekin bularni aniqlashtiruvchi faqat ilmiy manbalarni, demak, ma'lumotlari. Faktlar kerak demoqchisiz. Savol tushdi. Buni chiroyli qilib gapirdilar. Birinchi savolni biz o'zimizga beraylik. Xo'p, nega bu asarni yaratdi? Mana shu yerda Beruniyning o'zini so'zini eslagan ma'qul. Mening barcha maqsadim qolaversa butun qalbim faqat bilim tarqatishga qaratilgandir. Men ilm olib bahrlanish davridan o'tib bo'ldim va endi ilm tarqatishni o'zim uchun ulug' baxt deb bilaman. Kimki bu ishning ahamiyatini to'g'ri tushunsa, mening hind tilidagi musulmonlar tasavvuriga o'xshash va qarama-qarshi bo'lgan asarlar tarjimasi ustida tinmay ishlaganligim va mazkur ish mas'uliyatini o'z bo'ynimga olganligimdan ajablanmaydi. Ammo kimki bundan noto'g'ri xulosa chiqarsa, meni aqlsiz deb bilib, mehnatimni o'z boshimchalikka yo'yishi mumkin. Menga hind kitoblari harfma-harf o'qib berilgach, ularning mazmunini tushib yetganimdan keyin o'qishga chanqoq kishilarni bu manbalar asosidan benasib qoldirishga vijdonim yo'l bermadi. Allomaning vijdon abri nima? Allomaning vijdon abri demak, o'sha o'zi shu Hindiston hududidan tashqari bo'lgan joy, ya'ni o'zini vatanini, yoshlarini albatta eslagan bo'lish kerak deb o'ylayman. Ana shularga demak, shu ilmlarni yetkazish. Endi bitta bir qiziq gap bor. Hindiston asabrini kirish qismida Hazrati Beruniy bir bashorat qilganlar. Man hozir olib borayotgan, men o'zimni so'zimdan aytayotman albatta. Man hozir olib borayotgan tadqiqotim bilan shunday davr keladiki, qiziqadigan avlod paydo bo'ladi. Qarang, juda ajoyib bashorat. Biz muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich bir juda ham nufuzli bir yig'ilishda 3-chi renessans haqida gapirdilar. Men shunda o'ylab, oxiri shunday xulosaga keldimki, 3-chi renessansni yaratuvchi Hazrati Beruniy 1000 yil muqaddam bashorat qilgan va bu kishini tadqiqoti bilan qiziqadigan avlodlar mana shu paytda keladi. Mana shu paytdan boshlab Xudo xolasa 3-chi renessansi asorlarini mana shu avlod yaratadi degan men xulosaga keldim. Xo'sh, bugungi kunda Hindiston asarini ahamiyati nimada deb o'ylaysiz? Fikr bilan cheklanaman men. Mashhur yevropalik olimi, demak, Beruniyning ijodi bilan men hozir afsus xotiramda ismi yo'q, lekin bu hujjatli gap chiqqan. Beruniyning ijodi bilan shug'ullangandan keyin shunday fikrga kelgan. 21-chi asrda aytilayotgan gap bu. Kimki Hindiston haqida ma'lum bir ma'lumotga ega bo'lmoqchi ekan, uni o'rganmoqchi ekan, umuman qiziqqan ekan, shu ishni boshlashdan oldin birinchi hozir ham Beruniyni Hindiston asariga murojaat qilsin dedilar. Hindistonni o'rganish hozir 21-chi asrda ham, demak, o'sha asariga tayanadi. Mana sizga ahamiyatini eng muxtasar qisqa, demak, mazmun mohiyati. Abrohim Beruniy mana Hindiston asarini yozganda 180'dan ortiq asarlarını o'rganib chiqib, o'sha asarlardan iqtiboslar keltirib yozadi bu Hindiston asarini. Ya'ni Beruniy Hindiston asarini yozgan paytda to'g'ridan to'g'ri olib yoki qayerdandir qilib emas, aynan kimning asaridan nima olayotganiga iqtibos keltiradi. 180'dan ortiq hind olimi va ularning asarlarini ko'rsatib o'tadi o'zini Hindiston asarida. Keyin Abrohim Beruniyni Hindiston asarini agarda qaraydigan bo'lsak, bu qanaqa asar? Bu to'liq Hindistonni ham etnografiyasini, ham tarixini, urf-odatlari hammasi kirib ketadigan, diniy qarashlari, falsafasi kirib ketadigan,
to'liq qamrab oladigan bir ajoyib yozilgan kitob. Hattoki bu kitobni o'zini nomiga agarda qaraydigan bo'lsak, aqlga sig'adigan va sig'maydigan hindlar haqidagi ma'lumotlar berilgan kitob hisoblanadi. Yana bu Hindiston asarida ko'plab yunonlarga yunonlarning tarixiga, yunonlarning asarlariga murojaat berib o'tiladiki, yana aytadi Beruniy bu asarni o'zida kitoblarimni o'lgan qo'yning terisiga yozmang. Mani yozgan kitoblarimni o'lgan qo'yning terisiga emas, qalbingizga yozing degan fikrni aytib o'tadi. O'lgan qo'yning terisiga degan paytda biz bilamizki, yunonlarda ham mana ko'plab o'zlarimiz davlatda ham teriga yozilgan eng birinchi yozilgan kitob va shu terida qolib ketmasin mani yozgan asarlarim. Uni qalblaringizga yozing. O'quvchi o'zini qalbiga yozib olsin deyilgan fikr etiladi. Yana Beruniyning Hindiston asari haqida juda ham ko'plab ma'lumotlar berishimiz mumkin. Bu yerdagi tarix haqida gapiraman. Abrayxon Beruniy asarlaridagi jahon tarixi hozirgi kundagi men o'rganayotgan obyektim. Bunda ko'rishimiz mumkinki, Beruniyning aynan mana shu asarida Afg'onistonning birinchi kirib chiqqan hukmdorlari kimlardan bo'lgan, turkiylardan bo'lganligini hozirgi kundagi tadqiqotchilarimiz o'rgangan. Aynan mana shu asarda Beruniy shu narsa haqida ma'lumot berib o'tadi. Yoki aynan Hindiston asarida yana eronliklarni tabaqalarga bo'lib xalqlarni boshqarganligi haqida ma'lumot berib o'tadi. Yoki eronliklarning podshohlarni boshqaruv shakllari qanaqa bo'lganligini ham aynan Hindiston asarida keltirib o'tadi. Ya'ni bu asarni bitta tomonlama, bitta rakursda qarashga emas, uni ko'plab hamma tomonlama, chunki buni kim yozyapti? Buni qomusiy olim yozyapti. Bu yerda hindlarning hattoki astronomiyasi berib ketiladi. Oyning tutilish kunlari qayerda, qachon, ularni hattoki oyni quyoshdagini, oyni va quyoshni zeniti qayerda, qachon, oyning nomlari, kunlari, har bitta masalan hindlarning hafta kunlarini aytadiki, har bitta haftaning kunlari bitta yoritgichning nomi bilan berilgan. Bu narsaga ham e'tibor beradi. Yoki har bitta kunlarning nomlarini ularni qanaqadir bir dev yoki parilarni o'zlari o'ylab topgan shunaqa bir afsonaviy mahluqotlarning nomi bilan keltirilganligi haqida ma'lumotlarni berib o'tadi. Shuning uchun ham Hindiston tarixiga yoki Hindiston asariga umuman qaraydigan bo'lsak, bitta rakursda qaray olmaymiz. Bu yerda faqat hind tarixi yoki faqatgina hindlarning dini haqida ma'lumot berilgan deya olmaymiz. Chunki bu yerda Hindistonning astronomiyasi bor, Hindistonning etnografiyasi bor. Hindistonning toponimikasi bor, Hindistonning to'liq geografiyasi berilgan. Qaysi iqlimga, qaysi iqlimda joylashganligi va ularning hattoki kartasini ham, mana shu dunyo kartasini ham keltirib o'tadiki, dunyoning suvlari qayerga oqishini ham mana shu asarning ichidan ko'rib chiqishimiz mumkin. Shu o'rinda yana bir tabiiy savol tug'iladi-da endi. Mana shu Beruniyning ilmiy faoliyati hindlar uchun ham o'z davrida bir foydali bo'lganmi? Albatta. Chunki hindlarning o'zi o'zini davrida ham mana hozir boya yuqorida aytganimdek, o'zlarini tarixiga ham, o'zlarini umuman madaniyatini yozma madaniyatiga ham ozgancha beparvo bo'lganlar, ustoz aytganlaridek. Yo'q, bu yerda har xil fikrlar bor. Oddiy xalq bu narsani o'rganishi qiyin bo'lgan. Bir narsani tushunishimiz kerak emas. Mana bu yerda eronliklar bilan hindlar haqida gapirildi, boshqa qildi. Bu yerda ozgina Oriylarning tarixiga murojaat qilsak, ancha-muncha narsalar yorishadi. Oriylarni qachon Hindiston oriylarni birinchi o'sha Qora dengiz bo'yidagi cho'lli hududlardan kelingan degan bir fikrlar bor. Qizig'i shundaki, Bertels fikricha o'sha kelayotgan oriylarni birinchi qismi masalan qizig'i shuki, bizni Markaziy Osiyoga kelib to'xtashgan ekan. Endi bundan keyin mayli Eron deylik, eng ularning asosiy kelib to'xtab o'sha o'zlashgan joy bu Hindiston. Bular kelganda, oriylar kelganda, kelgan oriylar kelgandan keyingi Hindiston tarixi haqida yozilganda ko'p yevropalik olimlar oriylarga nisbatan hindlarni, demak, madaniyatini madaniyatsiz xalq darajasiga ko'targan asarlari ham bor. Xo'p. Lekin keyinchalik ma'lum bo'lishicha masalan, bitta misolni o'zi ko'p narsani aytib berishi mumkin. Hindlarga qaraganda oriylar sag'alkam 600-700 yil keyingina, demak, yozma alifboga o'tilgan degan ma'lumot ham bor. Bu bir. Ikkinchidan,
O'tgan asrını 20-yillarda Hindistonda arkeologiya ishlari boshlandi. Shu yerda ikkita dunyo miqyosidagi, demak, Harappa va Mohenjo-daro degan, demak, madaniyat o'choqlari topildi. Bu yerda 69-yilda bor, men shuni qiziqib bor o'qiyotgan paytda bor shularni ko'rganman. Haqiqatda Harappa va Mohenjo-daro madaniyatidagi qurilish, o'tdi suvlarni saqlash, o'tdi kanalizatsiya, o'tdi shahar sozlik va hokim hatto menga hech qaysi manbada bo'lmagan fikr, balki bir o'shatdi git etgan shu men o'sha paytda shu uni aytgan gapini maqtanish sifatida qabul qildim. Ruhi ula anu deydi yoki modda anu degan. Hatto deydi o'sha Mohenjo-daro Harappa madaniyati davrida deydi. Ilm Hindistonda bu endi birorta ilmiy manbani ma'lumoti emas. Men o'sha yerga borganimda o'sha git endi aytibdi-da endi. Shunga parallelda ikkinchi narsani ham aytaman. Ozgina balki haqiqat bo'lishi mumkin. Hatto atom haqida tushuncha bo'lgan bitta olimlarda deydi. Bu bir endi. Keling endi shuni boshqa bir ko'rinishda men o'zim guvohi bo'lgan voqelikni aytay. Endi Biruniyga hozirgi bugungi ko'rsatuvimizga go'yo daxlisiz bu ko'rinishi mumkin, lekin men bir aytib o'taman. Nasiba Abdullayeva men Hindistonga olib borganman. Bitta Hindistonni prezidenti taklif qilgandan keyin bordik. Hindiston bo'yicha konsert qo'ydi. Shu yerda men endi issiq payda tilga til bosib ketyapsam, bir do'stim chiqib qoldi. Keldi, quchoqlashdi, ko'rishdi, u bo'ldi. Nima uchun telematni isib ketdim dedim javob bo'lsam. Shu yerdan dedi 10 minutlik yo'l dedi. Patekpur Sikriga borgan Akbar turgan shaharga dedi. Nima ketsam o'sha yerga borgan bilasan men nima yuborganimni dedi. Bordim. Gitti topdim darro. Bu yangi joyda. Akbar qurib, 2 yilcha yashab, suv chiqmagani uchun keyin tashlab ketilgan. Keyin Akbarning saroyini ko'rsatishdi. Xuddi bizni hali asosiy maydonimizda ustunlardan qilinganda tepada laylay turibdi-yu. Shunaqa usulda qurilgan Akbarni deb ochiq saroyi ekan bu. Tepasi shu. Akbarning taxti hali ham saqlangan. Narvoda favvorani joyi. U yerda favvora otilar ekan. Xullas kalam 5-10 minut hali joyida menga ma'lumot berguncha telim ham qotdi. Issiq ham nisbat sezilmay qoldi. Keyin men to'xta dedim, men bekor yubormagandan keyin haligidan so'radim. Men qaradim, men til bosib keluvdim bu yoqqa dedim. Hozir dedim, mana ancha qurib qoldi u bo'lsam kul dedi, bu yerda mo'jiza shu yerdagi dedi. Shu ustunlar shunday qurilganki dedi. Xuddi kondensatorda bu yerda havo aylanadi dedi. Mo'tadillashtirdi. Bu birinchi. Endi akustikani qarang. Soat 12'de keseyiz, Akbar'ı taktıda okursayız. 50 metr naryoda favvoranı aldı da Tansin degen Akbar'ı meşhur kompozitörü boga. Ragala boyunca. Onu oturduğunca uşattım. Uşattı turup siz tinç bayitti. Gavur çakın, bir avazı yetip geledi dedi. Bana sizge akustike. Bunu bir ürünle bağlıklık tamamen mi? Bunu ben de başıma. Demek Hindistan oşa ağrılar, madaniyatta op geldi diyen oşa garip alımlardan farklı uğralıp Hindistanlıyam uzun şimdi madaniyat uçağları bugün ki hatta buna ağrılar ham bu derecede usahada yetmegen idi. Hintler bana uzun madaniyatı, mesela Hintler madaniyatı bize malum, hakikaten 18. asırdaki Mohenjo-daro ve Harappa'daki madaniyat hazır, mesela dünyanın hazır gün geçen lol kaldırıyatken şuna kadar madaniyat uçağı nima gedir aynan maşu biruni paytiga kelgan paytida bular o'zlarini tarixiga yoki o'zlarini madaniyatiga beparvo bo'lib qolgan degan fikrimizdan uzoq bo'lishimiz kerak. Chunki bular masalan bu mani fikrim hindlar bunga muhtojlik sezmagan. Chunki ular bu madaniyati har kuni takrorlanib kelayotgan holat, har kunki bo'layotgan narsa, masalan buni yozib qoldirish kerak degan ularda fikr bo'lmagan. Ularda chunki og'zaki tarix, og'zaki rivoyatlarni bir-biriga takrorlash va shu bilan saqlanib qolish, mana Biruniygacha yetib kelgan-ku shu og'zaki tarix. Biruni buni kim uchun yozdi? Biruni bu asarni aynan musulmon olami, hindlarni kimlar bular degan savolga javob berish uchun yozilgan asar. Ya'ni Hindistonni o'rganish va Hind xalqi yoki nomusulmon bo'lgan xalq qanaqa xalqligini o'rganish
bilish va ularga qanaqadir munosabatda bo'lish uchun ham bu yozilgan asar. Aynan Mahmud G'aznaviyning buyrug'i bilan. Va bu narsaga Abu Rayhon Beruniy erishdi, chunki hindlarning tarixi va hindlarning urf-odatlari, hindlar haqidagi ma'lumotlar mashu asar bo'yicha Arab xalifaligiga yetib bordi va butun xalifalikda bu asar tarqaldi, dunyo yuzini ko'rdi va keyinchalik shu asar Yevropaga o'tib ketdi. Lekin bu asar unutildi. Qachongacha? To 19. asrning o'rtasigacha. Toki unutildi. Endi bu yerda rivojlanish, taraqqiyot, har birta masalan dunyodagi bo'lib turgan urushlar, bu hammasi bu narsa siyosiy voqealar, ijtimoiy voqealar, bu hammasi bir-birsiga bir-birsi bilan har doim bog'liq. 1800-yillarni mana biz bilamiz 1852-yillarda aynan Hindistonga Buyuk Britaniyaning qiziqishi natijasida Hindistonga Yevropaliklar kirib keldi va buning natijasida Hindistondagi qolib ketgan qo'lyozmalar, Hindistondagi qolib ketgan kitoblarga sekin-asta qiziqishlar boshlandi. Va aynan 19. asrning o'rtalarida biz biladigan mashhur nemis olimi Zahau tomonidan Abu Rayhon Beruniyning Hindiston asari topildi, hattoki Asarul Boqiya asari topildi Hindistonda va bu asarlar Yevropaga olib ketildi va u yerda tarjima qilingan holatda o'zini qo'lyozmasini arab tilidagi yozuvi yozilgani bilan birgalikda chop etildi va butun dunyo yuziga qaytadan tarqatildi. Va yana Abu Rayhon Beruniyga qiziqish va Beruniyning shu asari bor ekanki, biz Hindistonni o'sha davrdagi Hindistonni o'rganishimiz mumkin bo'lganligini butun dunyo buni e'tirof etdi va mana hozirgi kunda ham mana ustozimiz aytib o'tganlaridek, hozirgi kunda ham agarda Hindiston tarixini o'rganishni xohlasang, eng birinchi Abu Rayhon Beruniy yozgan Hindiston asarini o'rganishing kerak. Endi yana bir savol tug'iladi-da, yana Hindiston tarixi haqida boshqa asarlarda ham ma'lumotlar bormi? Beruniyning boshqa asarlaridami yoki boshqa olimlarning asarlaridami? Aynan Hindiston tarixini yoritish bo'yicha. Beruniy asarlari bo'yicha aytadigan bo'lsam, men boya aytganimdek, hali G'aznaga borishdan oldin ham mana Asarul Boqiy asarida Hindiston haqida ma'lumot berilgan. Hindistonni faqat tarix emas, u yerda etnografiya, geografiyasi haqida ma'lumot berilgan. Undan tashqari 1029-yilda yozilgan Tafhim asarida ham Hindiston haqida, hindlar haqida ma'lumotlar berilgan. Ularning bayramlari, ularni masalan yana shu etnografiyasi, ularni astronomiyasi haqida ma'lumotlar berilgan, qisqacha tarixi haqida ma'lumotlar berilgan. Hindiston asarining o'zida esa eng biz uchun muhim bo'lgan tarixlardan bittasi aynan kim va arablardan o'sha arab sarkardalarining Hindistonga bostirib kirishi haqidagi to'liq ma'lumotlar Hindiston asarida berilib ketiladi. Bu keyin hozirgi kunda mana bilamizki, Abu Rayhon Beruniy Hindistonning shimolida bo'lganligi sababli u paytda Hindiston hali ikkiga bo'linmagan edi. Biz gapirayotgan Hindiston bu hozirgi kundagi Pokistonga to'g'ri keladi. Abu Rayhon Beruniy yashagan va borib ko'rgan Hindistoni bu ko'proq shimoliy Hindistonga to'g'ri keladi. Chunki u yerda Abu Rayhon Beruniy aynan keltirib o'tadiki, qaysi shaharni, qaysi polisda joylashganligini, qaysi mintaqada joylashganligi va ularni shimoliy kenglikdagi va janubiy shimoliy va janubiy kenglikdagi uzoqlikdagi koordinatalari bilan birgalikda keltirib o'tadi aynan qaysi shaharda bo'lganligini va keyinchalik buni Bobur ham aynan mana shu koordinatalarni keltirib o'tadi va Beruniy bilan Bobur keltirilgan koordinatalarning o'rtasida farq yo'q. Shu narsani berib o'tamizki, demak Beruniy o'rgangan shaharlarni keyinchalik borib Bobur ham o'rgangan. O'rgangan. Demak bu an'ana davom etgan, to'g'rimi? Hindlarga, hindistonliklarga qiziqish davom etgan. Beruniy boshlagan an'ana albatta keyin davom etdi. Bir narsani hech unutish kerak emas. Men hali hanuz esimda 8-chi sinfda o'qiyotganimizda Boburni qaysidir rasm, demak, chizgan edi. Shuni sotilgan ham hatto. Shuni olib kelib biz maktabda o'sha doskani tepasiga joylashtirib qo'yganimizda qaysi bir o'qituvchimiz kelib oldirib tashaganlar. O'sha davrlarda nechinchi yillar bu? Mana
54-chi yilda kirgan bo'lsam, 8-chi sinf bo'lsa nechi bo'ladi endi? 7-chimi, mayli 6-chidir balki, men hozir aniq ayta olmayman, lekin o'sha doskaga tepasiga joylashtirganimizda oldirib turib tashaganlar. Bir narsani imkon kelganda etish kerak, bu bevosita Hazrati demak Biruniyni qaysi tur ma'noda ilmiy nuqtai nazardan undan keyingi davomchisi bittasi birinchisi Bobur desak hech mubolig'a bo'lmaydi. Lekin Biruniyni o'z davrida Biruniydan keyin u kishini masalan dinshunoslik sohasida kashf dinlarni qiyosiy o'rganish uslubini kashf qilganlar. Undan keyin mashhur bitta narsa bor, buni albatta ko'rayotgan tomoshabinlar ichida yoshlar bo'lsa bilib qo'yish kerak. Demak, ajdodimiz buyuk boshlab bergan, demak, ishni 12-chi asrda Biruniy annasini davom ettirgan Ash-Shahristoniy tadqiqot tamoyil tadqiqotida demak qo'llagan. U kishi shunday deydi. Uni kishini asarida men olgan iqtibos bor bu yerda. Men har bir mazhab ta'limotini kitobdan qanday topgan bo'lsam shunday. Biriga yon bosib, boshqasiga bepisand bo'lmay, to'g'risidan nuqsonlisini, haqiqiysidan esa xatolisini axtarmay keltirishni o'z oldimga shart qilib qo'ydim. Zero haqiqatning yorug'ligi va yolg'onning qorong'uligi dalillariga aql ko'zi bilan qarovchi idrok uchun hech bir sir emas. Demak, Hazrat Biruniy boshlagan o'sha betta bir nozik masala borki, dinshunoslikda g'arb dinshunosligida shu narsa kuzatiladi. O'z dinini demak yuksakligini yoki o'z dinini boshqalarga nisbatan bir ijobiy tomonlarini bo'rttirish hisobiga boshqa dinga nisbatan ozgina bepisandlik ruhiyat seziladi. Ammo bu narsa Hazrat Biruniyda ham shaxsiy ularni demak an'analarini davom ettirgan unaqalarda ham dinshunoslarda ham bo'lmagan. Shuning uchun men aytamanki biz mana bu mustaqillik sharofati bilan dinshunoslik degan pani ham paydo bo'ldi. Va bu xususda mana ham ish olib borilyapti, ham o'qitilyapti. Shuning uchun maktablarda ham Biruniyni o'sha dinlarni qiyosiy o'rganish uslubi asosida bundan keyin ham mustaqil O'zbekistonda demak tadqiqotlar olib boshlangan. Lekin bu yerda bir nozik jihat bor. Axir sho'ro davri ham bor edi. Shu davrda ham ustozlar juda qiyinchilik, mukammal sharoitda o'z mentalitetidagi fikrlarni hammasini aniq tiniq etishga imkoni yo'q darajada ham ishlab borib ishla qilishdi. Shulardan men ba'zilarni Alloh rahmat qilgan bo'lsa, men baribir eslab o'taman. Masalan, Saboh akademik Sabohat Azimjonov. Yoki biz ustoz Azimjon Qayyumov. Yo bo'lmasa aytinglar mana akamiz professor Ilyos Nizomiddinov. Hatto shunday gap bo'lganki, bizni oiladagi gap bu endi. Professor Nizomiddinov din tarixini studentlarga demak o'rgatayotganda shuni asosida islom dini targ'ibotini ham olib boryapti degan demak shunaqa paydo bo'lgan tuhmatlar. Shunda akamlarni aytgan bir gaplari bor edi. Menga qara oynana dedilar. Odam anatomiyasi haqida gap ketayotganda, ya'ni jamiyat deydi, dunyoni aytayotdi. Odam anatomiyasi haqida ketayotganda uni vujudidan yuragini olib tashlab qanaqa anatomiya ham tushuntirib bo'ladi. Men ilmiy fakt sifatida aytayotgan bo'lishim mumkin, bitta targ'iboti yo'q, lekin ilmiy haqiqatga qanaqa ko'z yumamiz. Men aytmoqchimanki, shu sharoitda mana yuqorida nomlarini qayd qilgan ustozlar davom etdilar. Endi baribir shular ham Biruniyni ilmiy merosni o'rgatishga harakat qilgansizlar. Lekin u paytda yaratilgan asarlar o'zimizni milliy tafakkur tarzi asosida yaratilmagan edi. Mana endi mustaqillik sharofati bilan qolaversa, mana prezidentimiz o'zlarini birinchi chiqishlarida men hali eslayman ilmga nisbatan katta urg'u bilan fan doktorlariga nisbatan qanday yordamlar ko'rsatish kerakligi haqida hatto gapirildi. Mana shuni inobatga olib men bir jihatda umrimda 3-chi kursdan biri meni xayolimda hali yuqorida aytganimdek orzu bo'lganki Hazrati Biruniyni ishini davom ettir. Lekin Hazrati Biruniyga qo'l urishdan oldin bir yaxlit bir ish qilish kerak edi. Mana shuning uchun men buyuk Boburiylar tarixini masalan yaxlit ilmiy muomalaga kiritildi va bu jahon o'sha miqyosli bo'lgan nufuzli konferensiyada birinchi bo'lib 2013 yilda xalqaro Bobur mukofotini demak oldi. Qolaversa Hindiston haqida har xil xalqi ichida gaplar ko'p. Qadimgi Hindiston tarixi ham rivoyatlar orqali kelgan, boshqa kelgan. Men endi bunaqalardan o'zini ichida uzoq yillar yashaganim uchun juda ham uzoqman. Falonida, pistonida bu rivoyat bu hammasidan qochaman. Bir og'iz bo'lsa ham o'sha ilmiy asosda
faktlarga tayanasiz. Faktlar asosida gapirilgan. Shuning uchun mana birinchi marta qadimgi Hindiston tarixi, diniy e'tiqodi va madaniyati degan bir mavzuda monografiya chiqdi. Hozir men bularni internetga chiqarib olganman. Shu mavzuda ishlayotganlar, demak, undan o'zini PhD'mi yoki magistrimi, boshqa unaqalar bo'ladi. Qaysidir ma'noda siz ham Beruniy bobomizni ilmiy izlanishlarini izdoshlaridan birisiz, to'g'rimi aytmoqchiman? Men hujjatli bo'ladi bu gapim. Janubiy Osiyo xalqlari qadim tarix Beruniy boshlagan. Mintaqa Janubiy Osiyodan boshlagan. Shuni o'shatdi xalqlarning qadim tarixi, diniy e'tiqodi, madaniyati yozildi. Birinchi tom bo'ldi. Ikkinchi tomda Janubiy Sharqiy Osiyo. Bundan eng katta mamlakatlar Indoneziya, Malayziya masalan, Singapur va hokazo. Shularning hammasini qadim tarixi, diniy e'tiqodi yozildi. Uchinchi kitobda hozirgi Xitoyning qadim tarixi, diniy e'tiqodi, madaniyati. To'rtinchi tomda Yaponiya bilan Koreyaning qadim tarixi, diniy e'tiqodi, madaniyati. Endi bu yerda beshinchi tomda bir masal. Xo'p, shu uchta mintaqada axir Hazrati Beruniy tri bo'lganlar albatta bu mavzuga murojaat qilarlar dedim-da, uchta mintaqada islom tarixi kelishi o'zlashuvi. Xo'p. 5-chi, 6-chida endi qani bu hali madaniyat haqida aytdi-ku, oriylar keldi, oldin hindlarni bulardan past degan, keyin Mohenjo-daro Harappadan keyin bularni yuqoriligi ma'lum. Shuning uchun shu uchta mintaqa xalqlarini madaniyat haqida yotildi. Bu demak, adabiyoti, musiqasi, demak, rassomchiligi, miniatyurasi, demak, me'morchilik san'ati, qo'yingki hattoki oshxonasigacha yozildi faktlari. Endi 7-chi kitobda demak, shunday qilindiki, to'xta. Mana mana shu uchta mintaqa yaratildi 7-8-chi kitobda. Xo'p, bularni Markaziy Osiyo bilan o'sha davlatlar qaysi davlatlar bilan aloqada bo'ldi? Bular yoritildi. Va nihoyat 9-chi tomda shu ilmiy qamrovga olingan mavzular bo'yicha jamiki maqolalar majmuini chiqardim. Chunki mana bu yerda bakalavrlar, bizning magistrlar, PhD'lar boringki do'xtlar bularga hamma xabar bo'ldi. 10 tomni sotib olish qiyin. To'g'risini aytganda. Qidirib topish ham qiyin. Juda kam sonda chiqqan, adatda chiqqan. Shuning uchun shu maqolalardan foydalansin deb qo'yildi o'zgarishlar. Haqiqatan ham ustoz, bu ma'lumotlaringizdan va olib borayotgan bu faoliyatingizdan biz aniq ayta olamiz, to'g'rimi? Umid opa, siz mana shu Beruniyni ilmiy izlanishlari, an'analarini davom ettirayotgan ajdodlarimizni izdoshlarisiz, to'g'rimi? Davom etyapti, demak, bu quvonarli hol. Lekin yana bir xulosaviy savol bermoqchiman, Umid opa, mana yuqorida hayotiy misollar bilan aytib o'tdilar. Shunday davrlar bo'ldiki, Beruniy asarlari o'qitilmadi. Shunday davrlar bo'ldiki, Beruniyga murojaat taqiqlandi, to'g'rimi? Lekin bugun mana barcha sharoitlar yaratilgan, ilmiy izlanishlar olib boraman desangiz, barcha imkoniyatlar yaratilganda, Beruniyni biz o'rganishimiz kerak bo'lgan jihatlarni, asosiy jihat qayerda qolib ketyapti? Biz bilishimiz kerak bo'lgan nimalar qolib ketyapti? Shu haqda ham bir qisqacha xulosa va fikr bering. Abrohim Beruniyni endi qomusiy olim katta masshtabda ishlagan Beruniyni. Asarlarini hozir bugungi kunda, masalan, biz bilamizki, 33 ta asari topilgan deb jar solyapmiz. 31 ta deb aytilgan ko'p joylarda. Mana Bulgakov aytadi, 31 ta asari topildi, qoldi deb. Ashraf Ahmedov 2015 yilda 33 ta asari bor Abrohim Beruniyni deb. Mana shu 33 ta asarini O'zbekistonda bizada adashmasam 15 tasigina tarjima qilinib, mana xalq uchun xalq qo'llash uchun mana tarjima qilib nashrdan chiqarilgan. Lekin yana 18 tasi turibdi. Qolgani hali turibdi. Mana eng asosiy bo'lgan vazifa mana shu narsa. Beruniy shunoslarni, Abrohim Beruniy asarlarini o'rganuvchi shaxslarni oldiga qo'ygan vazifalardan bittasi mana shu. Ya'ni Beruniyni mavjud bo'lgan asarlarni O'zbekistonga olib kelib, ularni tarjima qilib va mana ommaga masalan moslab tarjima qilish kerak. Xalqchil tilda demoqchisiz, to'g'rimi? Chunki Abrohim Beruniy asarlari, mana ustozimiz aytaversinlar, juda ham murakkab tilda, ya'ni ilm tilida yozilgan. Buni to'g'ridan to'g'ri olib o'qib tushunib ketish qiyin. Chunki ilmiy tilda yozilgan. Bir jihatga men juda e'tibor berishini xohlardim. Muayyan bir davrlarda qilingan Hazrati Beruniyni asarlarining tarjimasi masalan manga ko'plari ma'qul emas. Chunki birinchi xalqiga ruhi yo'q. Avvalo uni tarjima qilish uchun
şunu mutaxassisi bo'lish kerak. Mana hatto Biruni hal etdim-ku. Biruni men bu Hindiston asarini yozish uchun oldin o'sha paytgacha ma'lum bo'lgan ma'lumotlarni hammasini yig'gan, o'zlashtirgan. Shuning uchun tarjima qiladigan bo'lsa, shu sohani odamlari. Mana o'tda aniq fanlar bor. Shu aniq fanlar bo'yicha kamida kandidatlik desa yoqlagan, bilgan va buni ijodi bunaqa. Endi bu o'sha davr ruhiyatida fanni berish uslubi bor. Hozirga to'g'ri kelmaydi bu. Ustozimizning gaplariga shunaqa qo'shimcha etib o'tishim kerak. Haqiqatan ham oldingi asrni 50-yillardagi tarjima bu yerda oddiy tarjimon tomonidan tarjima qilingan Abrohim Beruniy asarlarini 7 tomi, 7 jildi nashrdan chiqqan va bu jildlarni ichidan agarda qaraydigan bo'lsak, 3-chisi va 7-chi jildini faqat ruschasi bor, o'zbekchasi yo'q, faqat rus tilida. Uni o'zbek tilidagi umuman nashri hattoki nashrdan chiqmagan ham. Endi hozirgi kunda mana nashriyotda qayta nashri tayyorlanyapti ustozimiz Ashraf Ahmedov tomonidan va bu qayta nashrida aynan mana shu oldingi nashrdagi olib tashlangan joylarini qo'shib, olib tashlangan yoki e'tibor berilmagan chizmalar qo'shilib, chunki hozirgi kunda Ashraf Ahmedov bilasiz, o'zi aslida ham matematik va arab tilini. Buni aynan ustozimiz aytgandek, soha vakili tarjima qilganligi sababli va shogirdlari bor, shogirdlari Botir Abdullayev, ular ham birgalikda mana shu aynan matematika va arab tilini biladi. Aynan ikkalasi birgalikda va men ham qo'shilgan holatda mana shu kitoblarni qayta nashrga tayyorlayapmiz. Hozirgi kunda Qonuni Masudiyni 2-chi kitobini ustida ish olib borilyapti, ko'rsatkichlari ustida. Shu narsani to'liq aytishim mumkinki, mana teletomoshabinlarni ishontirib, hozirgi kundagi tarjima mana ustozimiz aytgandek, o'sha qolib ketgan kamchiliklari yo'q. To'liq tarjima va o'sha olib tashlangan yoki siyosatga to'g'ri kelmagan joylar qayta o'z o'rnini topgan va to'liq mana shu haqiqatdan ham Beruniyni ruhiyatini seza oladigan tarjima bo'ldi deb ishontiraman. Qanday bo'lsa shunday asosiy faktlar kiritilgan, to'g'rimi? Bor, erishganligimizdan suhbatdan foydalanib men sizga shu kitobni sovg'a qilmoqchiman. Rahmat. Men qiziqishingizga iymonim komil bo'ldi. Rahmat. Ichidan yangi ko'rsatuvlar tayyorlashingizga bitta manbalar topiladigan. Rahmat kattakon. Albatta, kitob olish har bir inson uchun bu juda ham katta sovg'a. Biz albatta bu kitobni ijodiy guruhimiz bilan birgalikda nafaqat biz o'qib chiqib, bu haqda turkum ko'rsatuvlar tayyorlashga harakat qilamiz. O'ylaymizki, bugungi suhbatimiz bizni tomosha qilib turgan teletomoshabinlarimizga manzur bo'ldi. Asosiysi yuqorida aytib o'tganingizdek, kerakli ma'lumotlarni, kerakli faktlarni, tarixiy faktlarni, hayotiy faktlarni bera olgan bo'lsak, biz o'z oldimizga qo'ygan maqsadimizga erishdik. Va bu sohada olib borayotgan Beruniyni ilmiy izlanishlarda faoliyat yuritish oson emas va bu sohada siz kabi mutaxassislarga faoliyat olib borayotgan ekansiz, sizlarga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Shuning bilan bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi ko'rsatuvlarimizda mana shunday qizg'in suhbatlarda, qiziqarli mavzularda yana diydorlashguncha xayr, omon bo'ling deymiz. O'zbekiston tarixi telekanalidan uzoqlashmang.